Agar san nolda bo'lsang, so'rashadi: "O, kimsan?" Agar qarzda bo'lsang, so'rashadi: "Qattasan?" Agar begona bo'lsang, so'rashadi: "Qatlisan?" Agar pul topib qolsang, so'rashadi: "Qalaysan?" Bu zamonda dunyoqarash odamlarda sal xomroq. Aldanganini tushuntirishdan aldab ketish osonroq. O'zingdagi ishongan jihating bu sabr bo'ladi. Yilning ilk 12 oyi doimo qiyin bo'ladi. Ishlar yaxshi yurmasa, demak, ishlar bilan boshqa yurma. Agar sher sukut saqlasa, лучше gapini bo'lma. Maqollar ko'p, qay birisi to'g'ri, tushunmaysan ham. Havo bulg'anmaguncha havoni sezmaysan ham. Chekinishga yo'ling bo'lsa, qo'rqmaslik paydo bo'ladi. Insof degan tushuncha ham goh bo'ladi, goh o'ladi. Nima demoqchiman, kimdadir qolib ketmasin dil yara. Buqa qancha katta bo'lmasin, konservaga sig'adi, qara. Tashvishni o'ylab siqilma, u sani o'ylamaydi. Bu dunyoni o'yin qilma, dunyo bugun o'ynamaydi. Kim hayotda yiqilmagan, demak, ko'tarilmagan. Kimki ko'tarilmagan, demak, u yiqilmagan. Ojizga ko'rsatolmaysan, karaxtga aytib berolmaysan, ahmoqqa isbotlolmaysan, tentakka tushuntirolmaysan. Qayerda kerakmassan, agar xarob kiyinsang, chiroyli kiyimda ham u yerda bir tiyinsan. Kimgadir yoqmasang, tashvishlanma, muammo emas. Axir yaxshi did sohibi bo'lish hammaga hammas. Hayot shunaqa ekan, goh qarzi bor, goh qarzi yo'q. Mehnat darsi bor, lekin dam olishni darsi yo'q. Kim hayotda va'da berib, va'dasini qilolmas. Bu hayotda asosan so'qovlar balo bo'lmas. Baxtliman deganlarda balki aslida baxt yo'q. Bariga vaqt davo bo'lsa, nega aptekada vaqt yo'q? Nega aptekada vaqt yo'q? Nega aptekada vaqt yo'q? Har bir avtomashinada ikkitadan дворник bor. Nega hech bir дворник da bittadan mashina yo'q? Hayot ancha surbetroq, xohlasang, tekshirib ko'r. 1 foizlik kefir olib, zaryadkaga qo'yib ko'r. Fikr ham bir transport, odam har xil bo'ladi. O'z fikri yo'q bo'lsa, birovnikidan foydalanadi. Har eshikni ochadigan faqat ikkita so'z bizdan. Bitta so'z dengizga va bitta so'z dengizdan. Inson tabiati shu, soxtalik ketidan quvar. San qo'lingni yuvmaysan, qo'llaring bir-birini yuvar. Onalar mehr berar, maktabchi ta'lim berar. Qanchalik inkor qilmagin, tarbiyani ko'cha berar. Aytishadi, hammada baxt bir-birinikidan farqli. Kimda tug'ilgan kuni ko'proq bo'lsa, o'sha baxtli. Bu hayot nadomatli, har bir ish alomatli. Tog'dan baland boylik bo'lsa ham, qimmat salomatlik. Qizlar oldin shahzodasan kutishar, но bilishmaydi. Keyin hayron bo'lib, nega shahzodalar ish qilishmaydi. Qancha inson ko'chada, tirikchilik ilinjida, lekin hamma ham aytmaydi: "Yashashim qiyin juda." Kimlardir nola qilsa, kimlardir bardosh qilar. Hayotda inson ikki xil, faqat sen va boshqalar. Hech qachon aql bilan pul ishlatib bo'lmaydi. Goh puling bo'lmaydi, goh aqling bo'lmaydi. Tajribang oshar yashab o'tganing sari yoshni. Yaxshi qo'shni hech qachon uyda bo'lmaydi.